Qarshi tumanida yashovchi fuqaro 40 yoshni qoralab qolgan bo'lsa-da, jahl kelganda aqlini yo'qotadiganlar toifasidan bo'lib chiqdi. Bu gal ham spirtli ichimlik iste'mol qilib, xotini bilan janjallashib, tuzatib bo'lmas xatoga qo'l urdi. Shu yilning 17-iyun kuni u ko'chada tanishlari bilan spirtli ichimlik iste'mol qilib, sarxush uyga qaytadi. Xotinining "Yana ichdingizmi? Uyda hech vaqo yo'q, bolalar och" degan gapiga javoban er janjal boshlaydi. Mutasil ro'zg'ordagi yetishmovchilik, erining spirtli ichimlikka mukkasidan ketishi oila bekasining joniga ekkandi. Ayol eriga qarata "Konsang shu, yoqsa o'zing bilasan" deya zardali javob qaytaradi. Xotinidan bunday gapni kutmagan er oshxona stoli ustida turgan pichoqni olib, xotinini ko'ksiga sanchadi. Bu kamlik qilgandek qayta-qayta qorniga ham pichoq sanchib, yerga yiqitadi. Natijada ayol olgan tan jarohatlari tufayli vafot etdi. 17 yillik oilam, bolalarining onasi achinamakan, bu achinmaydi. Shunday bo'lsin deb masalan u bilan yashagan yo'q, bu maqsadim shu emas edi. Bunday bo'lishini xohlamagandim. Jahl ustida, shu aroq ustida bo'ldi bu. Avvalo o'zini bosa bilish kerak. Ammo vaqtida. Tavsiya degan bo'ladi. Keyingi pushaymon, o'zingni dushman deyildi. Xalqimiz oldi. Juda katta pushaymon deb aroq. Kechir ishlarni. Iltimos qilaman. Agar shu chiqmaganim bu balki shundasa bo'lmas. Pushaymondaman endi qilgan ishimdan. Juda afsusdaman. Diyemezsiniz. Bu yol size noto'g'ri yo'l. Bu yo'lga aytibman düşmanım diye rahat vermeyman diye yo'lga yurishdim. Oqibatlari nima olib kelayotganini. Evde ikkita farzand, evde onani taqdiri. Onajonimdan uzr so'rayman. Bolalarimdan uzr so'rayman. Bunday ish qilganim uchun. Ajablanarli tomoni, oiladagi salbiy muhitni nega qarindoshlar yoki mahalla bilmagan? Mojaroli holat kecha yoki bugun yuzaga kelmagan-ku. Yana juda maslahat berdi. Meningcha shu o'yinga mayli ish qiladi. Menga bu nima yoqadi o'ylaysiz? Bu yo'lda yetim qoldim. Kechirmayman. Nechi yosh qoldim, yo'q qoldim. Aytsam kechirmayman. Unday vaqtli menan chidamam hali shu 3 kun o'tdi. Yig'lavuraman qarayma. Yana 3 oy o'tadi, yana yillar o'tadi. Bu birdan kuydirmaydi. Qatta chinmayapti. Oilasini yaxshi ko'ramiz. Biz tinch deb o'ylaganmiz. Chunki og'zaki yo'lda birammasda so'raganmiz shu oila qanday. Oldi kelganmiz, ketganmiz. Hiç bir an metal noturu ikenliğin bilmedim. Oldum müracaat kıyamdı. Lekin ben bir yıl işleyen peydimde bir metal müracaat bulmuyorum. Cemaatçilerimle kıyamız. Oyla kınç diyen. Kup içişi bu işsizlikten bunu yaptı. Bana akası etti değil mi? İşteyle bunu da yaptı. Var mı geldi? İki üç metal işimine temliyim ben, işimine bulamam. Maşı neydi? Maşım var diyen. Ehtimol yon qo'shnilar va mahalla oqsoqollari nizolarni vaqtida o'rganib oldini olishganida bir mushtipar ayol bevaqt vafot etmasmidi? 2020-yil 17-iyun kuni Qarshi tumani Qoshdon mahalla fuqarolar yig'ini Juma bozor ko'chasi 26-uyda yashovchi fuqaro Haqberdiyev o'zining qarindoshi Qahhorovning xonadonida spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holatda soat taxminan 15:30 chamasi o'zining yashash xonadoniga qaytib kelgan vaqtida turmush o'rtog'i Mirakova hamda onasi Haqberdiyevalar o'zaro og'zaki ravishda tortishib turganligini ko'rib, bundan jahli chiqib, turmush o'rtog'i Mirakova bilan o'rtalarida muqaddam kelib chiqqan janjallar uchun o'ch olish maqsadida ularning yoniga borib, xona ichida turgan oshxona pichog'ini olib, turmush o'rtog'i Mirakovaning old ko'krak va qorin sohasiga bir necha marotaba sanchib, uni qasddan o'ldirgan. Natijada Mirakova olgan tan jarohatlari sababli hodisa joyida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan 2020-yil 17-iyun kuni Qarshi tumani prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayblanuvchi Haqberdiyev 2020-yil 17-iyun kuni gumonlanuvchi tariqasida jalb etilib, Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan,
hamda unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda Qarshi tuman prokuraturasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Nima bo'lganda ham bolalar aro yo'lda qolishdi. Qolganini vaqt ko'rsatadi.